Xo'p, assalomu alaykum hurmatli YouTube ishqovozlari, shinavandalari, Bodona hurmatli obunachilari. Bugun sizlar bilan yangi modellarni ko'rgani Bodona ofitsialni zavodlarida biridamiz. Ya'ni biz hozir Promzoni erkin iqtisodiy zonadagi Bodona zavodidamiz. Bu yerda 2024-yilning yangi modellari chiqib kelgan ekan. Bulardan bittasi 300 kiloli model. Hozir men buni ko'rib turib, sifatiga alohida e'tibor beryapman, chunki bunga ichlari bo'yicha Gammax firmasining materiallarini ishlatishgan ekan. Balonlari ham kattagina 500 kiloli motorli balonlari qo'yilgan. Akkumulyatori 48 volt 32 amperli. To'liq zaryadkada 60-65 km yuradi deb javob berishyapti zavoddagida. Xo'p, orqa skameykalari bor, pultlari bor, ruchliklari ham yonida udobka qilib ishlangan. Panejini skorislar bu 400 kilogacha yukni bemalol ko'tara oladi, podyomli joylarga ham yura oladi. Xo'p, motorimiz 300 kiloli 1.3 razmerda, bort razmeri 1.30. Bu asosan bozor ichlariga, tor yo'lchalarga va probkali holatlarga juda ham asqotchi aniq. Nimagaki juda ham ixcham, ingichka, ya'ni ikkita mashinaning o'rtasidan bemalol tiqib o'tib ketish imkoniyati bor. Xo'p, motorimiz old dugalari ramasi bilan chambarchasi bog'liq qilib ishlangan, ya'ni ramada ham o'zining yo'llari bor, bemalol tushgan o'ziniki bu dugalar, panejini skorislar, balonlari katta balon qo'yilgan, ya'ni katta balon nimaga? Ko'pchiligingizlar katta balon qo'ysa rasxodi ko'payadi deysizlar. Yo'q, bu katta ingichka sayvon balonda yuradi. Bu ham yengil, sifatli va daqir-duqurlarga chidamli balon hisoblanadi. Motorimiz motor va miya quvvati 750 watt qilib ishlangan. Motor 750 watt, miyasi kontroller esa 650 watt qilib ishlangan. Motorimiz narxi, baholasi kommentariyga kirsalaring, kommentariyada to'liq o'zlaringiz fikrlaringiz va izohlarda bu motorni misol sizlar nimaga ishlatasizlar? O'shalarni bildirib qolsalaring, biz ham o'shanga qarab ishlab chiqarishdi. Bundan o'sha sizlar ishlatadigan yo'lga qarab sifatliroq, mustahkamroq qilib ishlaymiz. Hurmatli kuzatuvchilar, buni xarid qilish masalasi pastda kommentariyada nomerlarni qoldiramiz. O'shalarga bevosita muomala qilib telefon qilib turib, 24 soat onlaynlar. Kechqurun 12 da bo'lsa ham telefon qilib o'rasizlar. 4 xil 5 xil va filiallar nomerlariga yozib qo'yamiz. Eslatib o'taman, O'zbekiston bo'ylab filiallarimiz 17 tadan o'tdi. Butgani 12 ta viloyatda deyarli barchasi filiallarimiz mavjud. Aloqaga chiqib, bemalol savdolaringizni, xaridlaringizni qilsanglar bo'laveradi. Arzon, eng oxiri va skidka narxlarda, yangi hozir qisqa sezon bo'lgani uchun narxlarimiz ozgincha tushgan o'zining narxida. Bu sezonda yana ko'tarilish kutilmoqda. Skidka narxida olib boringlar. Hammaga rahmat, sog' bo'lasiz.